Bugungi videoda men Minecraftning eng baland versiyasi haqida ma'lumot berib o'taman. Videoni boshlashdan oldin esa videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu versiyada ikki xil mobning tuxumi qo'shilgan, Nautilus va Zombie Nautilus. Bu Nautiluslar ikki xil bo'lar ekan va bular pufferfish bilan oziqlanar ekan. Agar siz ularni pufferfishning oldiga olib borishingiz bilanoq joyida bilarkanda bu boksyorga o'xshab kalla qo'yib o'ldirar ekan. Va albatta pufferfish bilan ham oziqlanar ekan. Siz buni o'zingizga o'rgatib olib, zirh va egar qo'ysangiz ham bo'lar ekan. Uni o'rgatasiz, zirh va egar qo'yib, bemalol suv ostida nafas olishingiz ham mumkin. Sayohat qilishingiz mumkin. Va suv ostida nafas olishga o'xshaydigan mana bunaqa effekt ham berib qo'yarkan. Bu effekt nimaga kerak? Bilmadim, unga suv ostida nafas olish qo'shganda yaxshiroq bo'lardi. Bu Nautilus deganlari ancha vahshiy hayvon ekan. Agar birortasini bir minut turtib olsangiz, darhol sizni o'ldirishni boshlar ekan. Sekin-sekinlik qo'yib, aylantirib kalla qo'yib, oxiri esa o'ldiradi. Va mana bunday yangicha narsa qo'shilgan. Ya'ni ramkaning katta versiyasi. Bu bormi, yo'qmi bilmadim. Lekin bunga 3 tagacha narsa qo'ysalaring bo'lar ekan. Narsasi albatta qaytib tushadi. Va eng qizig'i hozir boshlanadi. Bu o'sha YouTube sizlarda portlatib yuborgan nayza orujasi. Atigi bu 5 o'rin ekan. Men bundan maslahatim buni ishlatishdan ko'ra qilishni yaxshiroq deb bilaman. Bu nayzani ikki xil urish uslubi bor ekan. Birinchisi shunchaki sanchib olish, ikkinchisi esa energiya bilan borib urish. Bu ikkisining ikki xil qobiliyati har xil ekan. Buni qilishdan bitta ustun tarafi bor ekan. Shunchaki bu qilishdan distansiyasi ancha uzoqroq ekan. Masalan, qilich uncha uzoqroqdan urmas ekan. Mana qilich shu yerdan masalan qilich shu joydan ura olmayaptimi? Bu nayza esa bemalol ura olar ekan. Lekin buni urun olishi oddiy juda ham past ekan. Agar bu qilich bilan bahslashishdan o'ylasangiz, bu otning 13 joni bor va bu nayza yordamida shunchaki oddiy ursangiz 2,5 o'rin oladi. Quvvat to'plab kelib ursangiz ancha ko'proq o'rin olishni boshlaydi. Qilich bilan esa bu boshqa gap. Bu nayzaning yaxshi tomoni esa qancha sizlarning energiyangiz baland bo'lsa, bu urush o'rni shunchalik baland bo'lar ekan. Masalan, bu otning 13 joni bor. Mana atigi bitta o'rin otning ancha ko'p joni ketdi. Siz masalan uni ko'p xil uslubda urishingiz mumkin ekan. Otda, qayiqda, keyin esa elitra va har xil energiya olish uslublari orqali bu nayza yordamida ursangiz bo'lar ekan. Va mana unda yangi kitob ham qo'shilgan. Buni yordamida buni qo'ysangiz bo'ladi va ma'lumot o'rnida bu nayzaga tushadigan har xil sehrlar, masalan, qilichga tushadigan barcha sehr bilan bir xil ekan. Ya'ni qilichdan ko'ra ko'proq sehr ham tushadi, qilichni sehri ham tushar ekan. Lekin sizlarga maslahatim, bu sehrni nayzaga qo'yishni maslahat bermayman. Chunki agar bu sehrni nayzaga qo'yib ishlatishni boshlasangiz, ochligingiz va nayzaning joni o'ta katta tezlikda ancha tez ketishni boshlaydi ekan. Mana ko'rishingiz mumkin. Agar bu nayzani sizlar ishlatayotgan payt, masalan, ikkinchi zarba berish uslubida ancha ko'proq ishlab olsangiz, nayza mana bunda osilib qoladi va hech qancha o'rin yedirmay ham qo'yadi. Agar nayzadan bu sehrda ko'p ishlatib yorsangiz, nayzangiz shunchaki sinib ketgan bo'ladi.
Va bu Nayzani Craft'ga qo'shilishi menga juda ham yoqdi. Shunchaki easy. Nayzani yasash unchalik qiyin emas ekan, shunchaki versiyaga kirib, lopatkani o'zgartirilgan versiyasini yasashingiz bilan bo'ldi ekan. Lekin bu oddiy narsani ham nezirga kuchaytirish uchun albatta nezir template va narsalar kerak bo'lar ekan. Shunisi menga umuman yoqmadi. Bunday bo'lsa bugungi video shu yerda o'zida tugaydi. Sizlar tomoshangiz uchun rahmat. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Chunki mening obunachim juda ham kam ko'rgan bo'lsanglar. Agar shu videoning tagida 50 dona like bersangiz, men xuddi shu versiyada 100 kunlik survivalni amalga oshirishga harakat qilaman. Deb bo'lsa, menga tomoshasi uchun kattakon rahmat.